Salom dostlar, sizlar bilan Jasurbek Official. Va nihoyat dostlar, men anchadan beri kutgan mikrofonim mana bugun menga yetib keldi va bu mikrofonni sizlar bilan birgalikda ochib ko'ramiz va mikrofon haqida sizlarga ma'lumot berib, sizlarga obzor qilib ko'rsatmoqchiman. Qani unday bo'lsa dostlar, videorolikimizni boshladik. Do'stlar, hozir bu menga kelgan mikrofonning nomi BM800 deb nomlanadi va bu kondensatorli studiyali mikrofon hisoblanadi. Bu mikrofonni men internet magazindan, ya'ni AliExpress saytidan zakaz qilgandim. Mana menga bir oy vaqt ichida yetib keldi. Chunki saytning besplatning dastavkasi shunaqa bir oy vaqt ichida yetkazib kelindi. Agar tezroq yetkazib kelish uchun dastavkasiga ham pul to'layman desangiz, anchagina qimmatga tushib ketasiz. Shuning uchun bir oy vaqt ichida yetkazib kelsa ham besplatning dastavkasini tanlagan yaxshiroq deb o'ylayman. Qisqasi nima bo'lganda ham mikrofon mana meni qo'limga yetib keldi. Endi buni tezroq ochib ko'ramiz. Mana mikrofonning korobkasini ustki ko'rinishi yaxshi, hech qayerga zarar yetmagan holatda yetib keldi. Endi buni ichini ochib ko'ramiz. Mikrofonimizning upakovkasiga vabshe gap bo'lishi mumkin emas, juda ham ideal holatda. Birinchi bo'lib mana mikrofonimizni xarakteristikasi haqida yozilgan qog'ozni ko'rishingiz mumkin. Va bu yerda ko'rsatilishi bo'yicha mikrofonimiz old tomondan ovozni yaxshi yozib olar ekan. Buni afzallik tomoni shundaki, siz ovoz yozayotgan paytingizda mikrofoningizning orqa tomonidagi shovqinlar uncha yozilmaydi. Bu sizni ovoz yozayotgan paytingizda ancha yaxshi qulaylik yaratadi. Endi esa komplektimizdan birinchi bo'lib o'rin olgan bu mikrofonimiz uchun mini shtativ, ya'ni biz mikrofonimizni qo'limizda ushlagan holda ovoz yozmaymiz-u, lekin mana shu shtativga o'rnatib, stonimizga o'rnatib qo'ygan holda ishlatishimiz oson bo'ladi. Bu mini shtativimiz qattiq plastik va sof metaldan yasalgan bo'lib, stolimizga juda ham yaxshi o'rnaydi. Mikrofonimizning keyingi qismi bu uning kompyuterga ulaydigan kabeli. Bu kabel juda ham pishiq ishlangan bo'lib, mana ko'rib turganingizdek, mikrofonga ulaydigan qismi XLR, kompyuterga ulaydigan qismi esa mini jack kabeldir. Qisqasi kabel juda ham yaxshi ishlangan va uncha-munchaga uzilib ketmaydi. Xo'sh, bu esa mikrofonimizning shovqin filtri bo'lib, buni biz mikrofonimizga kiydirib qo'yishimiz mumkin va bu mikrofonimizga tashqi tomondagi ortiqcha shovqinni sal bo'lsa-da kamaytirib o'tkazadi. Komplektdagi keyingi narsa bu dirijatel. Bu mikrofonimizni shtativga o'rnatib beradigan qismi hisoblanib, buni ruschasiga pavuk deb ham atashadi, ya'ni o'zbekchasiga o'rgimchak. Nega o'rgimchak deyilishini mana o'zingiz ko'rib bilishingiz mumkin. Bu narsamiz xuddi o'rgimchak turini eslatib yuboradi. Va buning yana yaxshi tomoni, mikrofonimizni ortiqcha vibratsiyalardan ham himoya qiladi. Va nihoyat biz kutgan asosiy narsa bu mikrofon. Mikrofonning ko'rinishi juda ham chiroyli va o'ziga tortadigan qilib ishlangan. Rangiga esa qora va oltin ranglar berilgan. Agar siz ham shu mikrofondan zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, buning yana boshqa turdagi ranglari ham bor. Qisqasi bu mikrofon ko'rinish haqida ko'p gapirishim shart emas. Mana o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Endi esa bu mikrofonimizning ovoziga kelsak, hozirda siz eshitayotgan mana shu ovozni men shu mikrofonda yozyapman va ozgina ishlov berilgan holatda eshityapsiz. Siz bu mikrofonni original holatdagi ovozini eshitmoqchi bo'lsangiz, hozir men sizlarga mikrofonimizni ovozini test qilib ko'rsatib beraman. Mana do'stlar, hozirda mikrofonni o'zida yozayotgan original holatdagi ovozni eshitishingiz mumkin va bunda men ovozga hech qanday ishlov bermaganman. Marhamat, o'zingiz eshitib baho berishingiz mumkin. Mana endi esa mikrofondagi ovozga programma orqali ozgina ishlov berib, ovozni sifatini yaxshilaganman va siz hozirda ovozimni ishlov berilgan holatdagisini eshityapsiz. Mana do'stlar, mikrofonni ovozini eshitib ko'rdinglar, sifat yomon emas. Shaxsan menga bu mikrofon juda ham yoqdi. Ha, aytgancha sizlarga yana bir yaxshi maslahat, agar siz ham shu mikrofondan olmoqchi bo'lsangiz, mana bunday audio karta qo'shib olishingizni maslahat berardim. Bu narsa mikrofonni sifatini yanada oshirib beradi. Iloji boricha buni ham birga qo'shib olishga harakat qiling. Men ham bu audio kartani mikrofon bilan birga zakaz qilgan edim, ammo u hali yetib kelmagan uchun sizlarga ko'rsata olmadim. Qisqasi endi bularning narxiga kelsak, mikrofon va qo'shimcha narsalar bilan $19 va alohida audio karta $1 jam bo'lib $20 ga tushdi.
Sizga ham agar shu mikrofon yoqqan bo'lsa va o'zingizga olmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoning tagida Opsiana degan joyda men xarid qilgan onlayn magazin saytini qoldiraman va shu manzildan o'tib o'zingizga zakaz qilishingiz mumkin. Bu men xarid qilgan sayt 100% ishonchli bo'lib, siz ham bemalol sotib olishingiz mumkin. Bu mikrofonni men o'z ishini yangi boshlagan videobloggerlar uchun tavsiya qilib qolardim, chunki yangi bloggerlar uchun bu mikrofon juda ham yaxshi tanlov deb o'ylayman. Sotib olish yoki olmaslik bu yo'g'i endi o'zingizning ishingiz, men ishim esa bularni sizlarga obzor qilib ko'rsatib va ma'lumotlar berib ko'rsatish edi. Endi sizlardan bir donagina like so'rab qolardim va bu mehnatimni likesiz qoldirmaysiz degan umiddaman. Agar videoim sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimga kirib, boshqa videolarimni ham ko'rishingizni maslahat berardim. Ta'kidlancha kanalimga ham obuna bo'lib podpisatsiya tugmasini bosib qo'ysangiz, kanalimga yangi qo'ygan videoroliklarimdan boxabar bo'lib turishingiz mumkin. Endi esa do'stlar, videorolik oxirlab qoldi. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman.